Abduqodir Husanovga xorijdan xushxabar. Assalomu alaykum millionlar o'yin ishqibozlari. E'tiboringiz markazida muhim yangiliklari bilan Champion kanali. Qadrdon va qadri baland do'stlar, bu yangi kanalimizni qo'llab-quvvatlashingiz biz uchun juda muhim. Har biringizning obunangiz, izohlaringiz va bosgan likingiz tufayli biz bundan da ajoyib kontentlar chiqarishimizga ilhom beradi. Shunday ekan bizni qo'llab-quvvatlab, bu yangi kanalimizga mehmon bo'lgan barchangizga rahmat. Biz sizlar uchun ishlashda davom etamiz. Demak, bugungi dasturimizni boshladim. Xalqaro futbol tarixi va statistikasi federatsiyasi futbol bo'yicha turli nominatsiyalarda 2023 yil yakunlari va tahlillarini e'lon qilishda davom etmoqda. Xalqaro tashkilot ekspertlari 2023 yil davomida Osiyo futbol konfederatsiyasiga a'zo mamlakatlar futbolchilarining ishtirokini tahlil qilib, o'zini ko'rsatgan va yuqori darajada o'ynagan o'yinchilardan iborat qit'aning ramziy terma jamoasini tuzib chiqdi. E'tiborli jihati shundaki, Osiyoning 2023 yilgi terma jamoasidan o'rin olgan futbolchilarning aksariyati Yevropaning eng kuchli ligalarida o'ynayotgan charm to'p ustalari hisoblanadi. Demak, xalqaro tashkilot tomonidan tuzilgan OFFA 2023 ramziy terma jamoasi tarkibi bilan tanishamiz. Darvozabon Matthew Ryan Avstraliya, Niderlandiyaning Azakmar jamoasi darvozasini qo'riqlab kelmoqda. Himoyachilar Kim Min-jae Janubiy Koreya, o'tgan mavsum Napoli tarkibida Italiya chempioni bo'ldi va yozda Bavariyaga ko'chib o'tdi. Takehito Tomiyasu, Yaponiya, 2021 yildan beri Londonning Arsenal jamoasida to'p tepyapti. Abduqodir Husanov O'zbekiston 2023 yilning birinchi yarmini Belarus chempionatida Energetik Bugu safida o'tkazdi. Yozda 19 yoshli himoyachini Fransiya vitse-chempioni Lance o'z tarkibiga qo'shib oldi. Yarim himoyachilar Kaoru Mitoma, Yaponiya, Brightonning yetakchi futbolchilaridan biri. Daichi Kamada, Yaponiya, o'tgan mavsumni Bundesliga'ning Eintracht jamoasida yakunlab, yozda Lazio'ga ko'chib o'tdi. Lee Kang-in, Janubiy Koreya, ispan futbolida tarbiyalangan koreyalik futbolchi 2023 yilning yozidan PSG safida to'p tepmoqda. Yaqinda Li Fransiya Superkubogini qo'lga kiritdi. Salim Addousari, Saudi Arabistoni. Salim Ramzi terma jamoaga kiritilgan Osiyoda o'ynayotgan yagona futbolchi. Al-Hilol yarim himoyachisi 2018 yili yarim yil davomida Villarrealda ham faoliyat ko'rsatgan. Hujumchilar Son Hyun-min Janubiy Koreya. Son bugungi kunda Tottenhamning asosiy to'plari va jamoa sardori hisoblanadi. Mehdi Taremi Eron. Forslar to'plari Portugaliya chempionatida Porto sharafini himoya qilmoqda va tez orada kuchli beshlik chempionatlaridan biriga o'tishga harakat qilyapti. Xvan Xichan Janubiy Koreya. Bu hujumchi o'z yurtidan tashqari Avstriya, Germaniya chempionatlarida o'ynagan. Ayni paytda Wolverhampton tarkibida Angliya Premier Ligasida to'p tepyapti. Ta'kidlash joizki, bu ramziy terma jamoadan o'rin olgan futbolchilar hozir Qatar mezbonlik qilayotgan Osiyo Kubogida ham ishtirok etmoqda. O'zbekiston milliy terma jamoasi markaziy himoyachisi Abduqodir Husanov ushbu tarkibga kiritilgan eng yosh o'yinchi hisoblanadi. Husanov 2023 yil davomida Energetik Bugu safida 8 ta uchrashuvda 1 ta gol urdi. Lansga ko'chib o'tganidan keyin Fransiya yuqori divizionida 6 ta, Yevropa Chempionlar Ligasida 2 ta o'yinda maydonga tushdi. Xalqaro miqyosda esa O'zbekiston U20 terma jamoasi a'zosi sifatida Osiyo chempionatida g'olib bo'ldi. Argentina mezbonlik qilgan yoshlar o'rtasida o'tkazilgan jahon chempionatida mahorati va iste'dodini namoyish qildi. Qadrli futbol muxlislari, yangiliklarimiz sizlarga manzur keldimi? Agar sizda zarracha manfaatli bo'lgan bo'lsa, keyingi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani bosib ketsangiz, bizga katta motivatsiya bergan bo'lasiz. Biz sizlar uchun ishlashdan charchamaymiz. E'tiboringiz markazda Champion kanali bo'ldi. Kelasi dasturlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.